Pues neye us joku na talladik. Siyosatshunoslik yo'nalishida zamonaviy ijtimoiy-siyosiy muammolar va siyosiy jarayonlarni o'rganish, kuzatib borish va ularni qiyosiy tahlil qilishni o'rganib olasiz. Xalqaro munosabatlar yo'nalishi, tashqi siyosat, davlatlar o'rtasidagi xalqaro munosabatlar va xalqaro miqyosdagi siyosiy jarayonlarni o'rganadi. Public Relations, axborot xizmati va jamoatchilik bilan aloqalar yo'nalishida davlat va nodavlat tashkilotlarida matbuot kotibligi faoliyatini yuritish hamda jamoatchilik bilan o'zaro aloqa qilish usullari o'rgatiladi. Agar siz biror bir narsani xohlasangiz, lekin uni ola olmasangiz, murakkab tuyg'ular sizni bezovta qilsa, nima xohlayotganingiz siz umuman bilmasangiz, ularning barchasi psixologiya bilan birgalikda hal qilinadi. Sotsiologiya yo'nalishi, ijtimoiy tengsizlik, oila va gender tengligi, globallashuv va migratsiya, iqtisod va siyosat yo'nalishlarida statistik ma'lumotlar tayyorlash va zamonaviy dasturlar asosida ishlashga o'rgatadi. Biz seni UzJOKUda kutamiz.